Ko'ngling sovimasin qilar ishingdan. Hafsalang so'nmasin hech qachon. Ma'no topolmaysan o'z turmushingdan. Tussiz, zerikarli ko'rinar jahon. Ko'hna objuvozday aylanar dunyo. Ohangi miyangga sassiz quyular. Mingga kirgandaysan o'zing ham go'yo. Kelajak o'tmishing kabi tuyular. Yashaysan nomi yo'q bir dardga to'lib. Tomirda qoning ham go'yo oqmaydi. Nainki do'st so'zi, nainki mahbub. Bolangning sho'xligi yoqmaydi. Sokin kechalari ayvonda yolg'iz, olis yulduzlarga boqasan to'nib. Ular ham ko'zingga ko'rinar bu kez, juda uzoq borsa yonar qurt bo'lib. Shundoq inson dili ajib muammo. Koyima bundayin holati uchun qo'lingdan kelsagar madad ber, ammo har qanday damda ham sen uni tushun.